9 qavatli domli 5-etajdan 2 xonali kvartira sotiladi. Yevro remontda qilingan. Remontlari kvadrat metr 50-8 xonni tashkil qiladi. Narxi esa 8 million 200 ming so'mdan kelishtirib beriladi. Umumiy summasi 440 million so'm. Variantga olsangiz ham bo'ladi. 120 million so'm to'lov qilib turib, qolganini oyma-oy to'lov qilib ketsangiz ham bo'ladi. Domimiz kattagina hol. Kirganda hojatxona, sanuzel va to'g'rida spayni qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ko'rpa to'shaklari bilan sotiladi. Remontlari lekin o'zigacha qilingan ekan. Dit bilan ishlangan yevro remont. Pardalari mana turistik pardalar. Kvadrat metri 50-8 xonni tashkil qiladi. Lustrachalari turistik lustrada. Xo'p, bu yo'li mehmonxona, televizor hamda konditsioner, xolodilnik olib ketiladi. Agar narxini kelishsangiz $1000 qo'shib bersangiz qoladi. Mana remontlari o'zingiz ko'rib turganingizdek sharoitlari yashashga tayyor. Mana bu esa kuxnisi. Mana o'zlari uchun chotki sharoit qilib olganlar, issiqqina xonamiz. Gaz, suv, svetlaridan muammo yo'q, kommunalkalari hammasi joyida. Ushbu xonadon kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qiling, pastda telefon raqamini qoldiramiz. Narxini kelishtirib beramiz. Xohlasangiz variantga, xohlasangiz naqd pulga kelishsa bo'ladi.